Assalomu alaykum. Efirda Samarqand viloyat hokimligi hamda viloyatlar radio kompaniyasi hamkorlikda tayyorlangan Samarqand hafta ichida axborot xizmatlari xabar beradi. Axborot tahliliy dasturi. Studiyada men Shahboz Nazarov demak tanishing. Bugun dasturimizda muammoli kreditlar masalasi, ularni o'z vaqtida qaytarmayotgan bank mijozlari bilan bo'lib o'tgan muhokama haqida. Viloyatda 4 ta avtoshoq bekat va elektr avtobuslar uchun avtopark quriladi. Ishtixon tumanida amalga oshirilayotgan yangilanishlar haqida. Oziq-ovqat sanoatida yaratilgan imkoniyatlardan qanday foydalanilmoqda? Viloyatimizdagi yangi O'zbekiston massivlarida 43 ta ko'p qavatli uy, maktab va bolalar bog'chasi barpo etiladi. Joylarda fuqarolarning murojaatlari o'rganilmoqda. Davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, muammoli kreditlarni qaytarish banklarning imkoniyatlarini yanada kengaytirishni, ularni undirish bo'yicha banklar, qarzdor korxonalar, kompaniya va uyushmalar, hududlar rahbarlari birgalikda ish olib borishi zarurligi lozim. Ana shu vazifalardan kelib chiqqan holda viloyat hokimligida haftada 2 marotaba tijorat banklarining kredit portfelidagi muammoli kreditlarni undirishga qaratilgan muhokama o'tkazilmoqda. Bu galgi muhokamada viloyatdagi 8 ta tijorat banklari rahbarlari va ularning kredit ajratish bo'yicha mas'ullari, kredit olib uni o'z vaqtida qaytarmayotgan bank mijozlari ishtirok etishdi. Muhokamada viloyat hokimi muammoli kreditlar miqdori, muddati o'tgan qarzdorliklar haqida ma'lumot berib o'tdi. Unga ko'ra, joriy yilning 1-oktyabr holatiga ko'ra muammoli kreditlar miqdori jami 812.3 milliard so'mni tashkil etib, shundan muhokamada ishtirok etayotgan banklar, ya'ni 8 ta bank hisobida 74.8 milliard so'mni yoki jami muammoli kreditlarning 9%ni tashkil etmoqda. Bugün sizni qaytarmagan kreditingizni biz bugün boshqa tadbirkorlarga bera olmayapmiz kredit so'raganlar. Bugun viloyatdagi mana shu 900 milliard atrofida aylanib turibdi. Ko'p bo'ladi, kam bo'ladi. Bir xil paytda ko'payib ketadi 900 milliarddan, bir xil paytda pasayadi, lekin shu 900 milliard atrofidagi pulni bugun biz qaytsa 1 so'm qaytgan pulni boshqalarga beryapmiz. Bugun 900 milliard pulni agar qaytganda bizda 30 mingta odamga 30 milliondan har bir oila tadbirkorlik dasturi asosida kredit berardim. Lekin buni bera olmayapmiz-ku. Bu yerda o'tirgan mana shu ro'yxatdagi prosrochkasi borlar bilan har haftada 2 marta muhokama qilib boriladi. Muhokamada qayd etilganidek, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida ajratilgan kreditlarni sundirilishi holati ham yaxshi emas. Ya'ni 2022 yilning 1-oktyabr holatiga ko'ra muddati o'tgan kreditlar miqdori jami 116 milliard so'm bo'lib, shundan muhokamada ishtirok etayotgan banklar, ya'ni 8 ta bank hisobida 420 million so'mni tashkil etadi. Jumladan eng ko'p Trust Bank 96.6 million so'mni, Ipak yo'li bankida 75 million so'mni, Ipoteka bankida 72 million so'mni va Sanoat qurilish bankida 67 million so'mni ko'rish mumkin. Yakunda muammoli kreditlarning salmog'ini kamaytirish, ularni vujudga kelishi omillarining bartaraf etish va kredit portfelini sog'lomlashtirishdagi eng samarali usullar bo'yicha amaliy taklif va topshiriqlar berildi. Avval xabar berganimizdek, Yevropada tiklanish va taraqqiyot banki bilan hamkorlikda Samarqand shahrida elektrobuslar xarid qilish va yo'l infratuzilmasini yaratish loyihasi amalga oshirilmoqda. Qiymati 95 million AQSh dollariga teng mazkur loyiha doirasida 2023 va 2024 yil oxiriga qadar bosqichma-bosqich 350 dona elektroavtobuslar xarid qilinishi rejalashtirilgan. Samarqand yo'lovchi trans davlat korxonasi loyiha operatori etib tayinlandi. 100 ta elektrobus sotib olish uchun tender e'lon qilindi. 25-31 sonli avtojamlanma 150 ta elektroavtobuslarni joylashtirish uchun depo sifatida tanlangan. Viloyat hokimi mas'ullar bilan birgalikda 200 ta elektrobusga mo'ljallangan yangi avtobus parki, ya'ni deposini qurish uchun tegishli yer uchastkasi tanlash masalasini muhokama qilib, bir qancha manzillarda bo'ldi. Ayni paytda xalqaro konsultantlar guruhi tomonidan elektroavtobuslarni xarid qilish loyihasi bo'yicha tender hujjatlari va texnik iqtisodiy asoslash ishlarini yakunlashmoqda. Mahalliy loyihalovchi tashkilotlar tomonidan zamonaviy deponi qurish va unga elektr energiyasini ulash uchun loyiha smeta hujjatlarini tayyorlash bo'yicha texnik shartlar ishlab chiqilib, loyihachilarni tanlash belgilangan tartibda amalga oshirilmoqda.
Viloyat hokimi boshchiligidagi ishchi guruh shu kuni 4 hafta bosh bekat qurilish maydonini ham ko'zdan kechirishdi. Avtobosh bekatlar M39 avtomagistralda Samarqand tumani Ulgurji dehqon bozori yonida, Toyloqdagi aylanma yo'l atrofida, Motret halqa yo'li va Spitamen choq ko'chalarida quriladi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, avtobosh bekatlarning 4 ta hududda qurilishi o'z navbatida shahar ko'chalarida tirbandliklarni sezilarli darajada kamaytirishga yordam beradi. Viloyat hokimi mutasaddilar bilan birgalikda Ishtixon tumanidagi ijtimoiy-iqtisodiy yo'nalishdagi loyihalar bilan tanishdi. Hududlarni ko'zdan kechirish ishlari 2023 yilda madaniyat markazi qurilishi rejalashtirilgan Qoraquyli mahallasidan boshlandi. Shu kuni nafaqat yangi quriladigan obyektlar, balki mavjud kamolot ko'p qavatli uylar uchun oqova suv, ya'ni kanalizatsiya tarmog'ini qurish loyihasi ham muhokama qilindi. Amalga oshirilayotgan ishlar uchun viloyat hokimligi huzuridagi moliya boshqarmasi tomonidan mablag' ajratiladi. Shuningdek, Zarafshon va Navoiy ko'chasidagi dehqon bozori yonidagi yo'lni kengaytirish va avtoturargoh qurish masalasi ham joyida muhokama etildi. Tashrifning navbatdagi manzili tabiiy marmar qazib olish va qayta ishlashga ixtisoslashgan O'zbekiston-Xitoy qo'shma korxonasi bo'ldi. Объём производства годовой сколько составляет? 20 кубов. А вот доллары сколько? Xitoylik investorlar tomonidan amalga oshirilgan loyihaning umumiy qiymati 8 million dollarni tashkil etadi. Korxona rahbariyati ishlab chiqarish faoliyati haqida ma'lumot berib o'tdi. Unga ko'ra, tabiiy toshdan tayyorlanayotgan mahsulotlarning 80% yaqin va uzoq xorij mamlakatlariga eksport qilinayotgan ekan. Viloyat hokimi Shayx Burxoniddin Sog'arjiy tug'ilib o'sgan, avlodlari dafn etilgan qishloqqa ham tashrif buyurdi. Islom ensiklopediyasi Burxoniddin Sog'arjiyga avliyolikda qutb pog'onasiga ko'tarilgan zot deb baho berilgan, qutb tasavvuf shayxlariga beriladigan eng oliy unvon hisoblanadi. Shuningdek, ensiklopediyada Amir Temur Shayx Burxoniddin Sog'arjiyni o'ziga ma'naviy pir deb qabul qilganligi bayon etilgan. Bu masjid qurilgani, bu manba, bu qal'a Dabusiya qal'asidek Samarqand viloyatida eng qadimiy, juda mashhur, dunyoga mashhur qal'a. Bu yerda tuman hokimligi sayyohlar uchun ziyoratgoh tashkil etishni rejalashtirmoqda. Viloyat rahbari yo'lni ta'mirlash, hududni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish bo'yicha mutasaddilarga tegishli vazifalarni belgilab berdi. Shu kuni Agrobank Xuddi filialining Smart Office xizmat ko'rsatish markazini tashkil etish, gaz quyish shoxobchasini yangilash va boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi. Viloyat hokimligida meva sabzavot mahsulotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyati va tumanlarda bu borada olib borilayotgan ishlar masalalariga bag'ishlab muhokama o'tkazildi. Hozir shu haqda. Viloyat hokimligining navbatdagi video selektor yig'ilishida oziq-ovqat va ipakchilik, yem-xashak ishlab chiqarishda yaratilgan quvvatlardan qay darajada foydalanilayotgani, mazkur tarmoqlarni rivojlantirish uchun qanday imkoniyatlar mavjudligi va boshqa masalalar muhokama qilindi. Viloyatda meva-sabzavot mahsulotlarini qayta ishlovchi 97 ta korxona faoliyat yuritayotgani, ularda 3300 nafarga yaqin ishchi mehnat qilayotgani ta'kidlandi. Ularning ishlab chiqarish quvvati 43 ming tonnani tashkil etadi. Ammo shunga qaramay 2021 yilda yetishtirilgan atigi 380 ming tonna meva sabzavot qayta ishlangan. Qo'rg'on shahri, Narpay, Paxtachi va Nurobod tumanlarida sabzavot va mevalarni qayta ishlash bo'yicha ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmagan. Xuddi shu kabi holat konserva ishlab chiqarish yo'nalishida ham qayd etilgan. 263 ming tonna ishlab chiqarish quvvatiga ega 41 ta korxonada atigi 141 ming tonnadan ortiq mahsulot ishlab chiqarilgan. Viloyat hokimi ta'kidlaganidek, Ishtixon, Qo'shrabot, Narpay, Paxtachi va Nurobod tumanlarida xomashyo mavjud bo'lsa-da, bu yo'nalishda ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmagan. Shahar va tumanlar hokimlari sektor rahbarlariga ishlab chiqarish quvvatlaridan unumli foydalangan holda imkoniyatlarini o'rganish orqali 2023 yilgi mavsumda tadbirkorlarga har tomonlama ko'maklash chora-tadbirlarini ishlab chiqish va belgilangan muddatda viloyat hokimligining axborot tahlil guruhiga taqdim etish topshirildi. Hududiy loyiha byurosi va hududiy loyiha guruhlari joriy yil oxirigacha tabiatni muhofaza qilish bo'yicha kichik investitsiya loyihalarini ishlab chiqarishlar hamda mahallalar hokimlarining yordamchilari bilan birgalikda ushbu yo'nalishda oilaviy tadbirkorlik yoki xo'jalik yurituvchi subyektlarni tashkil etish choralarini ko'rishlari lozim. Yig'ilishda ipak qurti pillasini qayta ishlash va quritilgan meva sabzavot, meva sharbatlari, tomat pastasi, go'sht, sut mahsulotlari, o'simlik yog'i, chorva oziqasini ishlab chiqarish masalalari ham muhokama qilindi. Har bir yo'nalish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berildi va ijro uchun ma'lum muddatlar belgilandi. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 9-dekabrdagi qaroriga asosan Samarqand viloyatining ikkita tumanida yangi O'zbekiston massivlarini qurish uchun hududlar belgilangan.
Ularda 1432 xonadonga mo'ljallangan 43 ko'p qavatli uy qurilishi rejalashtirilgan. Viloyat hokimligining ishchi guruhi tomonidan bu borada amalga oshirilayotgan ishlar joyida o'rganildi. Monitoring yakunlari bo'yicha barcha mas'ul shaxslar ishtirokida video konferensiya aloqa shaklida yig'ilish o'tkazildi. Urgut tumanidagi Kamangeron mahallasida 18 ko'p qavatli uy, 1 umumta'lim maktabi, 1 bolalar ta'lim muassasasi barpo etilmoqda. Qurilish montaj ishlari 18% ga bajarilgan. Shuningdek, 8 ko'p qavatli uy hududiy qurilish nazorat inspeksiyasi ro'yxatidan o'tkazilmagan. Urgutda 964 ta xonadonning 590 tasi subsidiya asosida aholiga beriladi, dedi viloyat hokimi. Ko'plab fuqarolar uy-joy olishni intiqlik bilan kutishmoqda. Shu bois turar joy obyektlari qurilishida sustkashlikka yo'l qo'ymaslik kerakligi muhokamada bildirib o'tildi. Bulung'ur tumanidagi G'ubdin mahalla fuqarolar yig'ini hududdan yangi O'zbekiston massivi qurilishi uchun 19 gektarga yaqin yer maydoni ajratilgan. Bu yerda rejaga muvofiq 488 ta xonadonga mo'ljallangan 20 ta yangi bino qurilmoqda. Shundan 200 tasi subsidiya asosida beriladi. Qurilish montaj ishlari ham atigi 20% ga bajarilgan. Mazkur hududlarda yo'llar, suv ta'minoti va kanalizatsiya tarmoqlari, elektr va gaz quvurlarini qurish masalasi muhokama qilindi. Viloyat rahbari topshiriqlarning sifatli va tezkor bajarilishidan manfaatdor bo'lishi lozim bo'lgan sektor rahbarlarining ishini tanqid ostiga olib, barcha ishlarni o'z vaqtida yakunlash bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berdi. Ushbu masala yana bir necha kundan keyin muhokama etilishi bildirib o'tildi. Dasturimiz davom etadi. Joriy yilning sentyabr oyi oxirida Samarqand shahrida viloyat hokimi tomonidan sayyor qabul o'tkazilgan edi. Ana shu qabulda fuqarolarning murojaatlari joyida chiqib o'rganilishi belgilab olingan edi. O'tayotgan haftada fuqarolarning murojaatlari asosida viloyat hokimi boshchiligidagi mutasaddi tashkilotlar rahbarlari bilan birgalikda hududlar bo'ylab o'rganish ishlari amalga oshirildi. Hozir shu haqda. Mana shu zdaniyada mana 7 yildan beri mana shunday bo'lib chiqardan kirsalaring mutlu. Mana shunday kelib o'tiraversin deyapti. Mana o'zi aytayaptiki, kirib o'tiraveringlar yomon qilib. Na gaz bor, na suv bor, na kanalizatsiya bor. 7 yildan beri tarzimlar. Sarson o'tiribmiz. Kim garajda o'tiribdi, kim arendada o'tiribdi, kim sarsonlar ko'chada o'tiribdi. Bu odamlar Bog'i Temur mahallasidagi Orzi Mahmudov ko'chasida qurilayotgan uy joylarining egalaridir. Ularning so'zlariga ko'ra 7 yildan beri o'z xonadonlarining qurilishini yakunlab ko'chib kirishni kutishmoqda. Ammo quruvchilar o'z majburiyatlarini bajarishga shoshilmayapti. Bir guruh fuqarolar ushbu masala bilan viloyat hokimining sayyor qabulida ishtirok etgan edi. Viloyat rahbari mas'ullar bilan birgalikda ushbu holatni joyida o'rganishni aytgan edi. Özü ötüradı mı? 7 yıldan beri. 2016 yıldan beri uyning qurilish ishlari yakuni yetmagan. Ushbu binodan uzoq bo'lmagan joyda qisqa vaqt ichida 4 qavatli bino qad rostlagan. Mazkur uyning o'rnida bolalar o'yin maydonchasi, avtomashinalar to'xtash joyi bo'lishi kerak bo'lgan. Он должен был построить. Нам в 16 году он должен был сдать. Во-первых, он получил, вот лично от нас, получил 97% денег. Это мы 7 лет боремся из-за того, чтобы он вот это построил и сдал здание. Там миллион у него причин. То сегодня карантин, то завтра ковид у них, то кто-то там из соседей написал на них, то еще кто-то пришел не дал, то у него денег нет, то есть. Пользуясь тем, что у нас здесь, мы здесь не живем, вот построили 4-этажный. Расстояние, посмотрите, да, обращались. Приходили, сказали, снеси, еще был один этаж. Он дальше стал строить. Yaqin atrofdagi uylar aholisi yangi binoning derazalari hovlisiga qaratilgandan norozi. Samarqand Medical Service mas'uliyati cheklangan jamiyati qurilish tashkiloti madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish inspeksiyasi tomonidan berilgan ko'rsatmalarni buzmoqda. Binoning balandligi 11 metrdan oshmasligi kerak va bu jarayonda uyning mansard qismini buzish uchun sud qarori ham mavjud. Huquq tartibotdorlari vakillarining bildirishicha, ushbu holat yuzasidan firibgarlik bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Viloyat rahbari mutasaddilarga ushbu masalani har tomonlama o'rganish bo'yicha topshiriq berdi. Shundan so'ng ishchi guruh mazkur ish ishtirokchilari bilan birgalikda barcha mavjud jihatlarni muhokama qiladi va tegishli qaror qabul qilinadi. Mas'ullar o'tirgan avtobusning keyingi manzili bu Gagarin ko'chasida 7 qavatli mehmonxonaning qurilish joyi bo'ldi. Bu yerdagi binolarning derazalari hovlilarga qaratilganligi bo'yicha sayyor qabulda fuqarolar shikoyat qilishgan edi. İkinci navbat kuruluşta kullandı. Ama birinci navbat kuruluşta.
Mehmonxona hududiga kirib borgan ishchi guruh mavjud inshootlarning yonida joylashgan 3 qavatli bino qurilayotganining guvohi bo'lishdi. Tegishli hujjatlarga ko'ra u 1 qavat bo'lishi kerak ekan. Shu kuni qurilish ishlari to'xtatildi. Holat tegishli tashkilotlar tomonidan o'rganiladigan bo'ldi. Viloyat hokimi Al-Buxoriy ko'chasidagi Sofiroziq mahallasida ham bo'ldi. Oqsoqollar suv ta'minotini yaxshilash, yo'llarni obodonlashtirish bo'yicha amaliy yordam so'rashdi. Nurli yo'l mahallasida yashovchilarning aytishicha, bir necha yillardan buyon quruvchining mahalla binosi ve uz buzgan çayxona qurishini kutishayotgan ekan. 2016-yilda eski Nurli mahallasining joyi qo'yib tushgan shu yer. Mana shu Canon Plus valiyalarga bu yerda mana shu yo'l marag'i to'xtatish boradi. Eski mahallaning raisi shartnoma qilmagan. Shunday chiqib ketgan tashlab. Keyin Islohot mahallasidan yo'l buzgandagi uni egallab buzi uy qurgan. Ha, uy qurgan. O'sha joyda davlat. Yo'l Islohot mahallasidan birlashtirib, Islohotga ko'chirib, Nurli yo'l. Nurli yo'l nomini qop ketgan ma'lum. Ofshi duvorlarga yashaymizda, ofshi duvorlar ko'p yerga janozamiz shu yerga bo'lardi, to'yimiz, ta'ziyamiz shu yerga bo'lardi. Qayerda shu yer? Mana shu yerda. O'sha choyxonada, o'sha choyxonaga bo'lardi-da. Ana endi hozir ofshi duvorlarga kichkina-kichkina kataraktdan uychalar bu yerga na janoza o'tkazish, na ta'ziya o'tkazish, na boshqa narsa umuman imkoniyatimiz qolmay qoldi-da. Ushbu holat sektor rahbari tomonidan nazoratga olindi. Bu jarayonda boshqa shikoyatlar ham mavjud ekan. Yo'lni ko'ring, iltimos sizdan. Mana shunday bo'lib yotibdi. Yo'llari mana shunday bo'lib yotibdi. Albalariga suv ketyapti. Rudaki ko'chasidagi 30-chi uyda yashovchilarning aytishicha, 5 yil avval qurilgan uyning yerto'lasi chiqindi va suvga to'lib ketgan. Hech kim tozalash ishlarini olib bormayapti. Uylar atrofini ham tozalash ishlari amalga oshirilmagan. Aholiga bu ishlar bilan shirkat shug'ullanishi lozimligi tushuntirildi, ammo aholi shirkatga qo'shilishni istamayapti. Viloyat hokimining sayyor qabulida Sug'diyona massivi 36-chi uyda yashovchi fuqarolardan murojaat kelib tushgan edi. Unga ko'ra ko'p qavatli uyning kirish qismi, ya'ni podyezdda yomg'ir yoqqan paytda suv bilan to'lar ekan. Ushbu joyni viloyat hokimi shaxsan o'z borib ko'rdi. Nimaga suv bo'lsa, 50 ga ham kiradi. Bu yerda mana bu yerdan suv ketmaydi, suv chiqib avrabga qaytib turadi-da. Mazkur holat yuzasidan 2,5 km uzunlikdagi irrigatsiya tizimi tashkil etilishi loyihasi ishlab chiqiladi. Bu esa murojaat etuvchilar va yaqin atrofdagi uylarda yashovchilarning muammosi hal bo'lishidan dalolat beradi. Samarqand viloyati pedagoglarni yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazida O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azim, O'zbekiston xalq yozuvchisi Erkin Azam va jurnalist Mamatqul Hasratqulov bilan ijodiy uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuvda Samarqand ijodiy muhiti va bu yerda kamol topgan ijodkorlar, ularning mamlakatimiz adabiy jarayonidagi o'rni va ta'siri, bugun yetishib kelayotgan yoshlar ijodi haqida so'z yuritildi. Aholining, ayniqsa yoshlarning kitobxonlik madaniyatini oshirish yuzasidan fikrlar bildirildi. Tadbirda viloyat hokimi Erkinjon To'rtimov ishtirok etib, Mamatqul Hasratqulov, Usmon Azim, Erkin Azam ijodi keyingi yillarda chop etilgan kitoblar haqida to'xtalib, ijodkorlarning she'rlaridagi tanbehlar, topilmalar original kishini o'ylantirishga, hayratga solishiga to'xtalib o'tdi. Uchrashuvda Usmon Azim tomonidan o'qilgan she'rlar, Erkin Azam asarlaridan keltirilgan iqtiboslar ishtirokchilarga ko'tarinkilik bag'ishladi. Tadbir ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan ko'plab savollarga mehmonlardan javoblar olishdi. Poytaxtdan kelgan shoir va yozuvchi shuningdek Samarqand davlat universiteti talabalari hamda Jomboy tumani aholisi va yosh ijodkorlar bilan ijodiy uchrashuvlar o'tkazishdi. Erkinjon To'rtimov ijodkorlarga viloyat hokimligining esdalik sovg'alarini topshirib, bu kabi uchrashuvlarni doimiy ravishda o'tkazish zarurligini bildirib o'tdi. Siz Samarqand viloyat hokimligining Samarqand hafta ichida axborot xizmatlari xabar beradi. Axborot tahliliy dasturini tomosha qildingiz. Dasturimizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Boshlanadigan ish haftasi omadli va barokatli kelishini tilagan holda xayrlashamiz. Xayr salomat bo'ling.